Moskvadagi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi. Yangi kelganlar uchun registratsiya bir kun ichida chiqadi. Gosuslug, ya'ni davlat xizmati onlayn tarzda taqdim etiladi. Deport tekshirish yoki prodleniya xizmati ham mavjud. Mazkur xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Hujjatlar Moskva bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RBKning Ukraina bo'limiga Kiyevlik nomdor harbiy analitik Roman Svitanni bildirishiga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari uchun 2024-yilni dastlabki oylari hal qiluvchi ahamiyatga ega. Sababi Ukraina armiyasi 2024-yilni yanvar-fevral oylarida frontni to'liq Rossiyaga ko'chirish uchun jang qiladi. Bunda ular birinchi navbatda Rossiyani belgo Belgorod viloyatining barcha shaharlari jumladan Belgorod shahriga raketa va snaryadlar yog'diradi. Shu boisdan Belgoroddagi Rossiya aholisi hozirdan Uralga qochgani ma'qul. Negaki Ukraina armiyasi o'zida qolgan va kelayotgan qurollarni endi Rossiyani Uraligacha bosib olishga yo'naltiradi. Roman Svitanni ma'lum qilishicha, Ukrainada boshqa yo'l ham, boshqa reja ham, strategiya ham qolmadi. Rossiya armiyasini zaiflashtirishga qaratilgan shu kunga qadar amalga oshirilgan Ukrainaning barcha harakatlari besamar yakun topdi va bu dunyoga ma'lum. Roman Svitanning gaplaridan shuni anglash mumkinki, Ukraina yil boshidan boshlab Belgorodga o'z-o'zidan to'xtovsiz zarba berayotgani yo'q va uning yagona maqsadi Belgorod mudofasini yorib, ichkariga kirib, Uralgacha borish. Biroq ukrainalik mashhur harbiy analitik Roman Svitanning Ukraina mudofa vazirligidagi o'z manbalariga tayanib e'lon qilgan bu rejasini amalga oshishi albatta vaqt masalasi. To'g'rirog'i buni faqat vaqt ko'rsatadi. Endi Yaman oliy siyosiy kengashi rahbarini Qo'shma Shtatlarga yo'llagan ogohlantirish emas, murojaatiga to'xtalamiz. Al-Mayadinga ko'ra, Yaman oliy siyosiy kengashi rahbari Muhammad Al-Al-Huti 6-yanvar kuni Qo'shma Shtatlarni ayni paytda xastalangan mudofa vaziri Lloyd Austin uchun maxsus bayonot bergan. Unga ko'ra, Qizil dengizda G'arbni hech qanday haqqi yo'q va Qizil dengizga da'vogarlik qilganlarning barchasi shu dengizda abadiy qoladi. Sababi Muhammad Al-Al-Hutiyga ko'ra, Qizil dengiz mazkur dengiz sohillarida istiqomat qilib kelgan barcha xalqlar uchun muhim strategik ahamiyatga ega va bu dengizga g'arbni kirishi, shuningdek, unga egalik huquqi talab qilib, unda nazorat o'rnatishga urinishi g'arbni o'zi uchun fojia bilan yakun topadi. Shu boisdan hozirda Qizil dengizda Yamanga qarshi faol harakat boshlagan Britaniya va Qo'shma Shtatlarning harbiy kemalari Qizil dengizni tark etish kerak. Aks holda Qo'shma Shtatlar g'arbda mavjud barcha kemalarni shu dengizga olib keladi va ular shu yerdan o'zlariga so'nggi boshpanani topadi. Ammo Qizil dengizda g'arbning hukmronligi qolaversa, nazorati o'rnatilmaydi. Eslatib o'tamiz, Britaniyaning Telegraf agentligi axborotiga ko'ra, London Yamanga qarshi urushga katta pul tikkan. Negaki 6-yanvar kuni Britaniya moliya vaziri Jeremy Hunt janobi oliylari o'zining rasmiy bayonotida Yaman armiyasini Qizil dengizdagi harakatlarini Britaniya davlat taraqqiyoti uchun yirik tahdid deb atadi. Bu degani Britaniya Qo'shma Shtatlar bilan Yamanga qarshi oxirigacha jang qiladi degan gapdir. Endi Germaniyaning Vladimir Zelenskiyning talabini bajarmasligi bo'yicha nuqta qo'ygani bilan bog'liq kutilmagan xabarga o'tamiz. Spiegel agentligining qayd qilishiga ko'ra 6-yanvar kuni Germaniya adliya vaziri Marko Bushman Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning talabi borasida Berlinni hal qiluvchi javobini e'lon qilgan. Unga ko'ra, Germaniyaning qonunchiligi Ukrainaning talablarini bajarilishiga yo'l qo'ymaydi. Negaki Germaniya Ukrainadan farqli o'laroq faqat qog'ozda emas, amalda ham demokratik tamoyillar ishlaydigan davlat sanaladi. Xo'sh, Germaniya adliya vaziri Marko Bushman Zelenskiyning qaysi talabini nazarda tutmoqda? Javobni eshiting. Ukraina prezidenti rasmiy Berlindan Germaniyada qochoq maqomida ro'yxatdan o'tkazilib, mamlakatdan boshpana berilgan barcha ukrainalik erkaklarni zudlik bilan Ukrainaga jo'natishni talab qilgan. Qiziq tomoni shundaki, Kiyevning talabi bo'yicha agar Germaniyadagi Ukraina fuqarolari ona vataniga qaytishni istamasa, u holda ularni bari deportatsiya qilinishi qolaversa, o'sha fuqarolar
fuqarolarning pasportlari amal qilishdan to'xtatilishi kerak. Germaniya adliya vaziri Marco Buschmannga ko'ra bu talablar demokratiyaga zid va Germaniya qonunchiligi ularni bajarilishiga yo'l qo'ymaydi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfaulam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.